Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatulloh. Bolangiz tili chiqqan mahalda la ilaha illalloh deyishlikni o'rgatish kerak. Ko'p yigitlarimiz yosh ota bo'layaptilar. Erta turmuş kurup Allah berib ilohim farzandlarini baxt saodatini ko'rsinlar, lekin hozir mana bu ijtimoiy tarmoq hamma narsani ko'rsatib qo'yibdi-da, odamlar o'zlari bilmagan holda uyidagi hayotini ham, bola chaqasi bilan o'tirganini ham hatib chiqarib yuboryapti-ku. O'zi aslida nima uchun devor qilingan, u nimaga uy alohida qilingan? O'sha uydagi narsalarni boshqalar ko'rmasin deb ihota qilinadi. Oynalarga parda qilishlikdan maqsad ham uyingizdagi ichki hayotingizni boshqalar ko'rmasin deb qilinadi. Lekin afsuski hozir ovqatlanib o'tirsa ham, bolasi bilan o'tirsa ham, oilasi bilan o'tirsa ham, ming afsuski xob xonasini ham, mahram xonasini ham ko'rsatib yotibdi. Ha, mana qo'yibdi. Mana shunaqalarni ko'rib qolyapmiz. Ba'zilar bolasiga endi tili chiqayotgan bola, tili shirin chiqayotgan mahalda juda ham bo'ralab so'kishni o'rgatyapti. Bitta so'kinib qo'y deyapti. Bitta so'kinsa ota rosa xursand bo'lib ketyapti. Yana bitta so'kin desa, u bola otasi xursand bo'lgandan mamnunlanib yana so'kinyapti, bo'ralab so'kinyapti, qarang deyapti, maqtanyapti. Ming afsus. Bolani eng birinchi tili chiqqanda otani ko'ziga yosh keltiradigan kalimasi Alloh bo'lsa edi. Bolangizdan Alloh kalimasini eshitishlik, bolangizdan la ilaha illalloh kalimasini eshitishlikdan ortiqroq baxt yo'q azizlar. Chunki Rasulimiz alayhisolatu vasallam "Man qala la ilaha illalloh dakhalal janna" dedilar. Kim la ilaha illalloh desa ki u jannatga kiradi dedilar. La ilaha illalloh kalimasini miftahul janna dedilar. Jannatning kaliti dedilar. Demak, bolangiz shu kalimani aytganda bilingki uni qo'lida jannat kaliti berildi. Endi o'sha kalitni tishlarini chiqarishni o'rgatib boramiz. Chunki bu kalit hozirgi tilimizni bilan aytsak, nolavoy kalit, uni tishi yo'q, tishlarini chiqarishimiz kerak. O'sha darvozani ochishlikka, qaysinisini ocha olishlikka loyiq qilishlik uchun o'sha kalitni endi biz takomillashtiramiz. Shuning uchun eng birinchi bolalarimizga o'rgatadigan narsa ham mana shu kalima, Alloh taoloni tanitish, Allohni bildirish bo'lmog'i lozim. Chunki Alloh bizga Qur'oni Karimda bunga amr qildi, buyurdi, o'zimizni ham, oilalarimizni ham do'zoxning o'tidan saqlamoqligimiz lozimligini o'rgatdi. Ayniqsa hozirgi kunda dinimizda bilishimiz kerak bo'lgan, mana shu e'tiqod qilish kerak bo'lgan narsalarni o'rgatmasak, atrofimizda aytaylik o'sha farzandlarimizni turli xurujlar ta'siriga tushib qolishligi, missionerlarning ta'siriga tushib qolishligi yoki bo'lmasa aytaylik aqidasidan adashganlarni yo'liga tushib qolishligi, tahriylik yo'liga ham tushib qolishligi Alloh saqlasin, yoki besunnatlik, ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatlariga amal qilmaydigan toifalar bor. Ana o'shalarga o'xshab qolmasligi uchun bolalarimizni e'tiqodiga juda ham katta e'tibor berishimiz kerak bo'ladi azizlar. Hozirgi kunda aqidamizni o'rganish uchun barcha sharoitlarimiz alhamdulillah mavjud bo'lib turibdi azizlar. Chunki xususan Imom Maturidiy rahmatullohi alayhini tartibga solgan ahli sunna va jamoa e'tiqodi bo'yicha ko'plab kitoblar nashr qilindi. Mana shu kitoblarni olib o'qib, bolalarimizga ham o'rgatib, bilmagan joyimizni ustozlardan so'rash kerak. Undan tashqari musulmonlar idorasi, O'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan tizimli ravishda ijtimoiy tarmoqda aqida darslari berib borilyapti. Faqat uni bir chekadan eshitib borish kerak. O'sha qavmga yarasha qilib aqida ustozlarimiz dars berib boryaptilar. Va mana bunday jumalarga kelganda eshitgan narsani uyga olib bolalarga aytib o'rgatmoqlik kerak. Shunda biz ularni to'g'ri yo'lga solishlikka harakat qilgan bo'lamiz. Aqida ilmining asosiy azizlar Qur'oni Karim va mutawatir darajasidagi hadis shariflardan olinadi. Bu aqida masalasi o'ta nozik masala bo'lganligi uchun aqidani ilmlarini Qur'on oyatlari va mutawatir bo'lgan eng sahih keng tarqalgan hadislardan olinadi. Uni qissalardan, har xil hikoyalardan, bular bo'lmas to'qilgan narsalardan olinmaydi aqida. Hozir shunaqa ko'payib ketdi ijtimoiy tarmoqlarda. Hamma domla bo'lib ketdi-ku hozir qo'shtirroq ichida.
qissani aytib ham aqidaga olib kelib qo'yapti, nimalar devor yapti, u juda xijolatli holatlar ko'p bo'lyapti. Endi albatta buni ham tartibga solib, ulamolar kengashi tomonidan mana shu qaysi so'zlarni haq ekanligi, nohaq ekanligi o'rganilib borilyapti, lekin bu internetni to'xtatib bo'lmas ekanda. Kim bilsa o'zicha gapirib yuboryapti, lekin afsuski bu İslom aqida ilmi ayniqsa o'ta nozik masala ekanligi, iymonga ta'siri borligini o'ylab ko'rmayapti-da. Shuning uchun aqidani biz asl manbasi Qur'on va mutawatir hadisdan bo'lmasa buni olmasligimiz kerak. Qolaversa bugungi kunda mana shunday xatolar uchun juda katta ishlar, masalan aytaylik, mana o'sha aqida ilmini turli qissalardan ha, kesik emasa hikoyalardan olganligi uchun ham qabrni ziyorat qilishlikda haligacha o'sha aqidamiz tomonidan o'rgatilgan tartibni bilmayapmiz. Borib qabristonda, ayniqsa katta ulug' zotlarning qabriga borganda tavof qilishlik, qabrdan madad so'rashlik, qabrdan yordam so'rashlik yoki bo'lmasa u yerda qandaydir bir shirk ishlarini, xurofat ishlarini, bid'at ishlarini qilishlik holatlari bo'lib turibdi. Ming afsus. Bu biz uchun yarashadigan narsa emas. Biz kechagi musulmonlar emasmiz-da azizlar. Biz necha yuz yilgi musulmonmiz. Dinimiz kelganiga 14 asr bo'lgan bo'lsa, alhamdulillah biz vahdoniyat nimaligini bilib olganmiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam nega islomdan avvalida qabristonni ziyorat qilishdan qaytardilar? Chunki odamlar vahdoniyat ilmini bilmas edi hali. O'sha qabr parastlik, qabrga sig'inish holatlari bo'lib turar edi. Shuning uchun Rasulimiz alayhisalom islomdan avvalida qabrlarni ziyorat qilishdan qaytargan edilar. Keyinchalik o'zlari aytdilar: "Men sizlarni qabrni ziyoratidan qaytargan edim, endi ziyorat qilaveringlar" dedi. Chunki endi ummat nima tavhid, nima shirk bilib bo'ldi dedilar-da. Ana shuning uchun endi qabrni ziyorat qilinglar, u sizlarga oxiratni eslatadi, o'limni eslatadi. Kecha ijtimoiy tarmoqda ko'rib qoldim. Kelin kuyov qabristonda fotosessiya o'tkazyapti. Kiryapti qiz bola, o'sha qiz kelin libosida, hali oq fotosida, bittasi, ikkita, uchtasi mana qa videolarda, syomkalarda olgan, bir qanchasi kirib behayo, hammasi kirgan qabrlarda turib, qaysir bir qabrda oldiga hali kuyov bola gul qo'ygan, boshqa qilgan. Ehtimol endi o'zicha kuyov bola o'tgan marhum otasini yoki onasini qabrini ayoliga ziyorat qildirib olib ketaman deb yaxshilik bilan qilgandir, lekin biz aytganimizdek mana shu ish aqidani bilmaganlikdan-da. Qabriston oxiratni eslatadigan joy bo'lsa, o'limni eslatadigan joy bo'lsa, o'sha joyda fotosessiya o'tkazadimi? U bir marta qilgandan keyin bittasiga yoqib qolsa, shu qilaveradi hamma. "Ey, chiroyli chiqdi, zo'r ekanmi shu" deb. Abu bid'at. Dinga bitta bid'at kirgizishlikdan yomon narsa yo'q. Hamma o'sha dinga yangi kiritilgan narsa muhtisot, hammasi zalolat deganlar. Kullu dalala finnar deganlar payg'ambarimiz alayhisolam. Hamma zalolat do'zaxqa olib boradi. Ana shuning uchun bir narsani qilishlikda bu savob bo'ladimi, gunoh bo'ladimi, aqida nuqtai nazardan o'rganib qilish kerak azizlar. Hamma o'zicha mana shu ishni qilsa yaxshi bo'lar ekan, mana u ishni qilsa savob bo'lar ekan deyishlik bu juda ham odamlarni chuqur holatga tushirib qo'yadigan holat. Shuning uchun biz kelajak avlodimizni to'g'ri yo'lda, hidoyatda borishligi uchun ularga albatta aqida ilmini o'rgatishimiz kerak.